Assalomu alaykum barchangizga. Fakt TV kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan dunyodagi eng baland osmon o'par binolar haqida suhbat olib boramiz. Dunyodagi eng baland imoratlardan shaharning ajoyib manzaralari. Shuning uchun ko'pchilik bu joylarga tashrif buyurishga harakat qiladi. Dunyodagi eng baland 10 ta binolarning ro'yxati bilan tanishib oling, sayohat qiling va asta-sekin ularga tashrif buyuring. Biroq eng baland binolarning reytingi doim o'zgarib turadi. Deyarli har yili eng baland binolar ro'yxatini to'ldiradigan yangi inshootlar qurilmoqda. 2019-yil uchun dunyodagi top 10 talik eng baland binolar. Bular qaysilar? Quyida biz 2019-yilda dunyodagi eng baland 10 ta binoning ro'yxatini keltiramiz. Unda siz dunyodagi eng baland binolar, minoralar, mehmonxonalar, ofis binolari va savdo markazlarini topishingiz mumkin. Ular dunyodagi eng baland 10 ta bino qatoriga kiradi. Biz har bir joyini yopilish tepasidan tortib, yer sayyorasidagi eng baland binoga qadar tasvirlaymiz. Reytingimizning 10-chi o'rindan joy olgan Xitoydan shishani ochish. Shanxay jahon moliyaviy markazi dunyodagi eng baland 10 ta binoga kiritilgan va u yerda ko'p yillar davomida saqlanib kelgan. Biroq yangi binolar asta-sekin almashtirilmoqda. Bu yaqin kelajakda Shanxayning moliyaviy markazini dunyodagi eng baland 10 ta binoning ichidan olib chiqadi. Ushbu struktura o'zining shakli bilan ko'pchilikni o'ziga jalb qiladi. Ba'zilar bu binoni dunyodagi eng baland binolar orasida eng qiziqarli deb bilishadi. Gap shundaki, minora tepasida bo'sh joy mavjud bo'lib, u tepada biron bir oynali ko'prik bilan aylantiriladi. Ya'ni, u ochuvchiga o'xshaydi. Ushbu maxsus arxitektura dunyodagi eng baland 10 ta binoning ichida ajralib turadi. Reytingimizning 9-chi o'rnida 1.5 kilometrlik bino Taipei 101. Taipei 101 eng baland binolar ro'yxatiga kiritilgan va 2004-yildan beri u eng baland binolar ro'yxatiga kiritilgan. Uzoq yillar davomida qurilganiga qaramay, u Pekin City minora oldiga yo'l berib, dunyodagi eng baland top 10 talik binolar ro'yxatida ishonchli saqlanib turibdi. Bugungi kunda Taipei 101 dunyodagi eng baland osmonopar binolar reytingining 2.5 9-chi o'rinni egallab turibdi. Qizig'i shundaki, Taipeidagi bino dunyoda 500 metr balandlikka ko'tarilgan birinchi osmonopar bino edi. U 21. asrda qurilgan dunyodagi eng baland osmonopar binolar reytingiga kiritilgan. Reytingimizning 8. o'rnidan joy olgan Ritual Kema City Tower. City minorasi dunyodagi 10 talik eng baland binolar reytingida 8. o'rinni egallaydi. Yaqinda 108 qavatli bino 2018-yilda qurilgan. Shuning uchun biz mutlaqo yangi va yangi deb ayta olamiz. U qiziqarli shaklga ega. Pastki qismida poydevor keng, asta-sekin o'rtaga qarab bir oz torayadi va tepaga yaqinroq u yana biroz ko'tariladi. Ba'zilar eng baland binolar ro'yxatidagi Sitigni ayolning beliga taqqoslashadi. Biroq ular ba'zi jihatdan haqiqatan ham o'xshashdir. Reytingimizning 7-chi o'rnida Guangzhou osmonopar binosi, Chowtai Fok moliyaviy markazi. Agar dunyodagi eng baland 10 ta binoga nazar tashlasak, u yerda albatta CTF moliyaviy markazini ko'ramiz. U Guangzhou shahrida joylashgan va balandligi bilan ajralib turadi. Buni shaharning turli nuqtalarida, hatto eng chekka hududlarda ham ko'rish mumkin. Arxitektorlar osmonopar qavatning 111 sonini g'oyat qiziqarli tarzda yakunladilar. Aftidan xayriyat. Reytingimizning 6-chi o'rnida AQShdagi eng baland osmonopar bino, Jahon savdo markazi. Dunyodagi eng mashhur binolardan biri New Yorkdagi 1. Jahon savdo markazidir. U nisbatan yaqinda 2014-yilda qurilgan. Shuning uchun bu yil aniq 5 yil bo'ladi. 2019-yil uchun dunyodagi eng baland 10 ta bino ichida u Seul va Guangzhou binolari orasida 6-chi o'rinda turadi. Eng baland binolarning tepasida joylashgan 6-chi o'rinli osmonopar binodan tashqari, bu AQSh va butun g'arbiy yarimsharning eng baland binosi. Ushbu muhtasham binoni ko'rish uchun, uni tomosha qilish uchun dunyoning turli burchaklaridan sayyohlar kelishadi. Reytingimizning 5-chi o'rnida Janubiy Koreyadagi eng baland Lotte World Tower. Lotte World Tower Koreyaning Seul shahrida joylashgan. Bino bazada keng va asta-sekin tepaga qarab ishlangan.
Binoning qavati bir-biriga mos keladigan 123 raqamda tugaydi. Dunyodagi eng baland osmono'par binolar reytingida u ishonchli tarzda 5-chi o'rinni egallaydi. E'tibor bering, bu butun Koreya yarim orolidagi eng baland bino. Reytingimizning 4-chi o'rnida Xitoydagi Ping xalqaro moliyaviy markazi Shenzhen shahrida joylashgan. Bu nisbatan yangi bino bo'lib, u bundan 2 yil oldin 2017-yilda qurilgan. U hali ham 2019-yilda dunyodagi eng baland binolardan birining ustunligini saqlab qoladi va 4-chi o'ringa joylashadi. Dunyodagi eng baland 10 ta bino ro'yxatida 4-chi o'rinda bo'lishiga qaramay, moliyaviy markaz dunyodagi eng baland ofis binosi hisoblanadi. Ofis ishchilari qanday ishlashlarini tasavvur qiling. Har kuni ular yerdan katta balandlikka ko'tarilishadi. Ba'zilar qo'rqinchli deb aytishadi, boshqalar bunday idoraga hasad qilishadi. Reytingimizning 3-chi o'rnida dunyodagi eng katta soat va mehmonxona Royal Clock Tower. Minora Makka shahrida joylashgan va u dunyodagi eng baland mehmonxonadir. U 2019-yilda Shanxaydagi Shanxay minorasi va Dubaydagi Burj Khalifadan keyin dunyodagi eng baland binolar orasida 3-chi o'rinda joylashgan. Mehmonxonaga tashrif buyuruvchilar Makka shahrining go'zal manzarasini ko'rishadi. Eng yuqori qavatlardagi xonalar ancha qimmatroq, ammo ulardan panorama ajoyibdir. Qiziqarli fakt: minora dunyodagi eng baland soatga ega. Hech bir joyda Makkadagi soat qirollik minorasidagi kabi baland emas. Shuning uchun u bunday nom oldi. Reytingimizning 2-chi o'rindan joy olgan Osiyodagi eng baland bino Shanxay minorasi. Shanxay minorasi butun Osiyodagi eng baland binolar orasida 1-chi o'rinda turadi va dunyodagi eng baland binolar ro'yxatida 2-chi o'rinda turadi. Tabiiyki, part-time bu Xitoyning eng baland binosi. Bundan tashqari, u baland pog'onali o'ralgan tuzilishga ega bo'lgan tuzilmalar orasida 2009-yilda dunyodagi eng baland binolarning 1-chi pog'onasida. Xuddi yerdan chiqib, osmonga ko'tarilayotgandek. Osmonopar binoga pastdan yuqoriga qarash zavq bag'ishlaydi. Biroq, yuqori qavatlardan Shanxayning go'zal ko'rinishi bor. Va nihoyat reytingimizning 1-chi o'rnidan joy olgan. Ko'z o'ngingizda dunyodagi eng baland bino bo'lib, u balandligi bo'yicha barcha tuzilmalar ichida 1-chi o'ntalikka kiradi. U Dubayda joylashgan bo'lib, haqli ravishda 1-chi o'rinni egallaydi. Chunki u o'zining eng yaqin raqobatchisidan eng baland binolar tepasida 198 metrga uzoqlashadi. Uzun bo'yli osmonopar binolar uchun bu muhim chegaradir. Uning qurilganidan 15 yil o'tganiga qaramay, Burj Khalifa hali ham 1-chi o'rinda. Dunyodagi eng baland bino o'z mehmonxonalariga Dubayning hayratlanarli manzarasini taqdim etadi. Yuqori qavatdan deyarli butun shaharni ko'rishingiz mumkin. Agar siz balandlikdan qo'rqsangiz, unda Burj Khalifani ziyorat qilish va eng yuqori cho'qqiga chiqish kerakmi deb o'ylashingiz kerak. Chunki u yerda u juda baland. Burj Khalifa dunyodagi eng baland 10 ta binoning ro'yxatida yetakchilik qilishdan tashqari eng uzun bino bo'lgan, eng baland osmonopar bino hamdir. Ko'p jihatdan bino dunyodagi eng baland imoratga aylangani sababli paydo bo'ldi. Tez orada dunyodagi eng baland binolarning nomlanishi yangi tuzilmalar bilan to'ldiriladi. Bir necha yil ichida u eng yaxshi 10 likni o'zgartiradigan binolarni o'z ichiga oladi. Yorqin hissiyotlarni oling. Dunyodagi eng baland binolarga tashrif buyuring. Agar siz ushbu ro'yxat vakillariga tashrif buyurishni rejalashtirgan bo'lsangiz, barchangizga yaxshi kayfiyat va muvaffaqiyatli sayohatlar tilaymiz. Agarda sizga bu video yoqqan bo'lsa, bitta like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kelgusi videolarda bundan ham ajoyib qiziq faktlar tayyorlab e'tiboringizga havola etaman. Ko'rishguncha.